O'z jufti uchun aytilgan eng og'ir gap qaysi gap? İlk uchrashgan paytlarini, unashtirilgan paytlarini, turmush qurgan paytlarini eslansa, odam shunga iqror bo'ladi. Eng og'ir gap, agar men yoshligimga qaytib qolsam, siz bilan turmush qurmasdim degan gap, bu eng og'ir gap. O'sha dindagi og'ir gapga teng bo'ladi, chunki ko'ngillar parcha-parcha bo'lib ketadi bu gapdan keyin. Butun 20 yillik hayot, 30 yillik hayot havoga uchganday bo'ladi. Gohida hamma ham bir-biriga aman yoshlikka qaytib qolsam, senga uylanmasdim, sizga turmushga chiqmasdim degan gapni aytib qoladi odamlar bir-biriga. Aslida bu og'ir gap. Mana shu gaplarni aytishdan ehtiyot bo'lish kerak. Hazillashib, yarim hazillashib bu gapni aytish kerak emas. Agar o'sha shu noloyiq turmush qurgan ekan, boshlab aytish kerak. O'zbekistonimizda axloqiylik ko'paysin. O'zbekistonimiz gullab yashasin. Assalomu alaykum O'zbekiston.